Haqiqatdan zo'r ekanligi. Mashina 19 700 ga eng arzonida ko'rdik. 500 millionlik mashinani akamiz mana bizni obunachilarimizga nechi pul qo'yamiz? 21 qo'ying. 21, 21 qo'ysak, u 22 ga to'g'risi berganimiz yo'qda, 22 ga. Sotilayotgan narx. Xudo xohlasa, san aybi yo'qda, aybi bo'lsa, biz javob. 19 500 ga qo'yaylik. 19 700 ga eng arzonida ko'rdik. 19 500 ga qo'yaylik. Qay, 21 bo'lmasa, 20,5 qo'ying. To'g'risi, endi ancha anavi bo'lyapti-da. Mayli, mashina olaman vaqti. 19 900 ga qo'yamiz. Yili 2023, пробег i 42 713 kilometr bo'libdi. 19 900 barakami? Shuni 20,5 ga qo'yib bering. Ha, endi 500 dollar. Yo'q, shunday kerak endi. Siz ham ancha pulga kuyayotganingizni bilaman. Yana 500 Ha, shu obunachilarga o'tsa. Keling. Mayli, 500 o'taman obunachilarga. 19 900 bo'ldi, endi qattiqlik qilmang. Barakasini bersin, shu kamidan barakasini bersin. Bering endi, ikkilanmang. Bo'ldi, chiqarib yuborasiz. 500 millionlik mashinani akamiz mana bizni obunachilarimizga 19 900 ga berdilar. Eng arzonida краска si borini 19 700 ga.